Assalomu alaykum, YouTube kanalimizning obunachilari. Xudo xolasa, mana skuterchalarimiz chiqqan, yangiliklarimiz juda ham ko'p, serov, kalonkalik, bluetoothlargacha bor. Конкретный mana shu narsa. 2026 behijolat, akkumulyatorlarga 1 oy garantiya. Instagramdan ko'rib kelishibdi mana mijozlar. Obunachilarimiz kelishibdi, obunachilarimizga xudo xolasa, inshaalloh, запчасть so'raganlarga, akkumulyator so'raganlarga ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Ish faoliyatini boshlaganmiz. Bir tonnalik materiallarga aksiya narxlar qo'yib yubordik. Bolo magazinimiz mana ochiq. Kimga kerak bo'lsa, labolarimiz chiqqan, labolarimiz 1 tonna 200 oladi, indamay bemalol. Buni narxi juda ham arzon. Kulgili narxlardan qilib qo'yganman, sindirib qo'yganman. 2100 dollar vodiychilar доставка lari bilan. Eng qizig'i, mana uni qarang, 500 kilolik hamma so'ragan GMP materiallarimiz chiqdi mana. Xudo xolasa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar bemalol. Moshinachalarimiz, mana uni qarang, lokatsiyani qarang. Va materiallarni ajoyibligini qarang, turishini qarang. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Bolo firmasini kompaniyasiga aloqaga chiqaverasizlar mana, 300 kilolik, 1 tonnaliklarga aksiya narxida qo'yib. Dang'aradan kirib kelishda shunday mana Marvarid magazinni oldida bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Faqat sizlardan iltimos, muddatli to'lovga, kreditga yo'q. Nasiya savdoga yo'q. Buni qarang, turishini qarang, akvariumni qarang. Ichida baliq bo'lib yurasizlarda, mazza qilib.